Uzun marketda bir kunim. O'zi bir oyda 15 kun ishlayman, sherikman bir kundan smena almashib, kecha sherigim edi, bugun men navbatim keldi. Shunaqa formamni ham almashtirib oldim. Nima deysizlar, yaxshi turibdimi forma? Menga o'zimga uncha yoqmagan boshida, lekin уже hozir o'rganib ham ketdim. Soat rovno 10 gacha shunaqa mayda-chuyda ishlarimni qilib olishim kerak. Bo'lmasa ana-mana deguncha bir yoqda dastavshiykalar, bir yoqda inkassatorlar kelib qoladi. Shunga mashina mayda ishlarni qancha tezroq tugatsam, shuncha o'zimga yaxshi. Ertalab uni ustiga zavtrak ham qilmagandim, zavtrak ham qilib oldim. Aytganimdek dastavshiykalar ham kelib oldi. Shunaqa qilib dastavkalarni ham qabul qilib oldim. Bugun rovno 50 ta zakaz keldi. Endi bularni skladga olib kirib priyomka qilishim kerak. Ko'rib turganingizda bu yerda unaqa qiyin ish yo'q, lekin shu mayda-chuyda ishlari vaqtni ko'p olib qo'yadi. Shunaqa yangi kelgan tovarlarni yacheykalarga joylab priyomka qilib chiqish kerak. Priyomkani tugatib, endi obed qilaman deb tursam, bu yoqda klientlar kelib qoldi. Ishansanglar, har kuni yo'q deganda 4 ta 5 ta odam keladi. Noto'g'ri adres belgilab qo'yibmiz deb. Biz Uzun market Andijondagi Madaniyat qishlog'ida joylashgan. Biz bosgan tumani bizga yaqin bo'lgani uchun kartada ham biz adres siz bosgan shahar deb chiqar ekan. Qarasam odam to'xtamayapti. 15 minutga do'konni yopishga majbur bo'ldim. Obedga 2 ta somsa oldim, yarimta nonman. Choyman sovusi tekin bo'lgani uchun menga bu obed 12 mingga tushdi. Qorin to'ydi, gam ketdi deb ishni yana boshladim. Uzun market filialini ochish uchun kamida 45 mingta aholi bo'lish kerak ekan. Biz Madaniyat qishlog'imizda hozirda 45 mingdan oshibdi aholi soni. Biz o'zi bu filialni madaniyatga yaqinda ochdik. Shunga hali odamlar to'liq tushunib olgani yo'q. Ko'pchilik kirib so'raydi, bu yer nima, Ucell ofisimi deb. Tushunmaganlar uchun shu yerda aytib o'tib ketmoqchiman. Uzun market bu onlayn magazin. Qarasam, baxtli sonlar yaqinlashib qopti. Soat 8 bo'pti. Bu degani kamina uyga ketadi degani. Nima deb o'ylaysiz? Bu yerda men necha pul oylik olaman va siz bu ishni ishlagan bo'larmidingiz? Javobni kommentariyaga yozib qoldiring.